Yangi davr dasturiga Toshkent viloyatining Toshkent tumanida joylashgan Sihatgoh ko'chasida istiqomat qiluvchi aholi tomonidan murojaat kelib tushdi. Unda bildirilishicha, ko'chalarning ahvoli qoniqarsiz va bir necha marotaba mutasaddilarga qilingan murojaatlar javobsiz qolgan. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova ushbu mahallada bo'ldi va holatni o'rgandi. Siz tasvirda ko'rib turgan joy Avliyo ota mahallasining ichki ko'chalari. Bu yerda 88 ta xonadon istiqomat qiladi. Ko'chaning 1 kilometrga yetar-yetmas qismining ahvoli o'nqir-cho'nqir ta'mir talab. Aytishlaricha bu yer tepalik bo'lgan, keyinchalik asfalt yotqizilib yo'l qilingan. Yo'lni ma'mu ahvolda. Bog'cha bolalar o'tadi, qariyalar o'tadi. Qiyinchilik bordi endi. Aholi ko'cha chiroqlarining nosozligi, ular yonmasligidan ham norozi bo'lishdi. Ko'chada chiroqlar qo'yilmagan. Bular mana o'zlik bular yonadi, o'zligi o'z olib qo'yishgan. Tek svet tomonidan boshqadan qo'yilmagan. Ilgari qo'yilganda yig'ishtirib ketilgan. Biz muammolar yuzasidan mas'ul tashkilotlarga xabar berdik va ulardan izoh so'radik. Birozdan so'ng mutasaddilar mahallaga yetib kelishdi. Ustalbali hokimiyat o'kim byudjetidan 6 milliard mablag' ajratilgan bo'lib, har bir mahalla ishtirok etyapti. Buni faol ishtirok etgan mahallalar tender asosida yutib olingan mahallalarga u mablag'ni yo'naltirish beriladi. O'sha mablag'dan ajratilib, agar faol ishtirok etilsa, bu mahalla ham yutib olinsa, mablag' ajratilganda har bir tayanchlarni beton zamonaviy tayanchlarga almashtirib beramiz. Bu ko'cha chiroqlarini obodonlashtirishga qaraydi. Toshkent shahrida endi Tosh shahar nurga qaraydi. Agarda shu ko'cha chiroqlarini olishganda bizani xodimlar kelib o'rnatib berishadi. Har biri lekin elektr hisoblagich orqali foydalanishli kerak bo'ladi. Ta'mir talab yo'limizga keladigan bo'lsak, ob-havoga ham ozgina qaraymiz, chunki bunaqa havoda ta'mirlashlarni olib borsak, asfalt sifatsiz bo'lishi aniq. O'zi mana hozir aholini aytishi bo'yicha bu yer ta'mirlangan, 2019-yilda ham ta'mirlangan, lekin sifatsiz ta'mirlangan. Bunga nima deya olasiz? Yo'q, sifatsiz emas. Har birta ta'mirlashimizdan o'zini etapma-etapi bor. Ya'ni o'sha ta'mirlash jarayonida ham o'zini bunga qo'shiladigan bitumlarimizni, emulsiyalarimizni bor, o'sha asosida qilinadi hammasi. Bizga bo'lmasa, oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin yana shu holatga tushyapti. Yo'q, ozgina vaqt emas. Misol, mana 2019-yil deyapsiz. Hozirgi kunda oradan mana 2 yil o'tyapti. Har bitta asfaltimizdan yuk ko'tarish qobiliyati bor o'ziga yarasha. Keyin transportning serqatnovligi, ya'ni jadalligi bor. O'sha jadalligi ham e'tibor beriladi. Shular ta'mirlayotgan paytda e'tiborga olinmaydimi? E'tiborga olinadi bu narsalar. Shunga qarab turib, o'sha jadalligiga qarab turib, ta'mirlashlarni olib boramiz biz. Bizlarning ustimizda turgan yuqori turish tashkilotimiz bor. Albatta, bu narsani sifat nazoratini kelib tekshirib, texnazorlarimiz kelib tekshirib olishadi. Demak, har necha yilda bo'lmasa ta'mirlanishi kerak. Mana katta yo'l, avtobuslar, serqatnov ko'cha. Endi hamma yo'limizni birdaniga ta'mirlamaymiz. Bosqichma bosqich bo'ladi bizlarda. Dasturga kiritganmiz. Ta'mirlash ishlarini olib boramiz. Aprel oyining oxirigacha ta'mirlash ishlari bajariladi hammasi. O'rganishlar jarayonida mahalla raisi ham ishtirok etdi, ammo tasvirga olmasligimizni va izoh bermasligini aytdi. Odatda mahalla oqsoqollari davlat tashkilotlari o'rtasida ko'prik vazifasini o'taydilar. Ular mahalla va oilalardagi mavjud muammolarni quyi tizimda hal etilishiga mas'uldirlar. Ammo avliyota mahalla fuqarolari va mahalla raisi o'rtasida kelishmovchiliklar bordek nazarimizda. Fuqarolar ta'kidlashlaricha, yo'l elektr ta'minoti borasidagi muammolar haqida mahalla raisiga bir necha bor murojaat qilishgan. Nosoz yo'llar 2019-yilda ta'mirlangan, ammo vaqt o'tishi bilan yana shu ahvolga kelgan. Shu o'rinda aholining o'zi ham boqimandalik kayfiyatidan chiqib, o'zlari va mahallalari uchun harakat qilsalar, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Chunki yuqorida ta'kidlangan chiroqlar masalasida aytilishicha, talovlarda faol ishtirok etgan mahallalar uchun yoritgichlar o'rnatib berilishi belgilangan. So'nggi so'z o'rnida aytmoqchi bo'lganimiz, birdamlik, hamjihatlikda harakat qilinsagina natija ko'rinadi. Yo'l masalasi bo'yicha esa ular joriy yilning aprel oyi yakuniga qadar ta'mirlanishni aytishdi. Demak, ijobiy natija kutamiz va yana mavzuga qaytamiz. Lobar Mirsodova, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.